30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan yoshlar oyligi doirasida 21-iyundan 26-iyunga qadar poytaxtimizdagi yoshlar ijod saroyida o'tkazilayotgan vazir va yoshlar hamda rahbar va yoshlar uchrashuvlari davom etmoqda. Bu galgi uchrashuvda sport vaziri Adham Ikromov sportchi yoshlar bilan uchrashdi. Aynan daqiqada sport vaziri Adham Ikromov yoshlarning murojaat va takliflarini tinglab, ular bilan suhbatlashmoqda. O'zingizni qozoninglarda shu kurashda qaynab yursanglar, hayotda maydonni ko'rmasanglar, boshqa davlatlarning sportchilarini ko'rmasanglar, zallarni, muxlislarni, senga qarshi bo'lgan muxlislarni ko'rmasang, senda rivojlanmaydi bu intilish, rivojlanmaydi. Shuning uchun muvaffaqiyat tilab qolaman va tabriklayman. Sport vazirining yoshlar bilan bu galgi uchrashuvi avvalgilardan farqli o'laroq sportga oid qizg'in savol-javoblar bilan boshlandi. Uchrashuvda 200dan ortiq yoshlar ishtirok etdi. Taklif-istaklari hamda muammolari bo'lgan sportchi yoshlar muloqotning o'zida mas'ullarga yo'naltirildi. Men 4 karra Osiyo chempioni, Osiyo o'yinlari g'olibi va kumush medal sohibiman. Taklifimiz vazirimiz ijobiy hal qilishga va'da berdilar. Shuningdek, sport vaziri Adham Ikromov joriy yilning 13-24 iyun kunlari Rossiyaning Qozon shahrida bo'lib o'tgan 4-chi BRICS o'yinlarida O'zbekiston delegatsiyasi qatnashib, 17ta oltin, 39ta kumush va 58ta bronza, jami 114ta medal jamg'arib, umumjamoa hisobida 4-chi o'rinni egallaganligini faxr bilan aytib o'tdi. Davlatimiz tomonidan kattadan-katta imkoniyatlar yaratilgan, sharoitlar juda ham yaxshi. Bugungi uchrashuv juda ham ko'tarinki kayfiyatda bo'ldi. Yoshlarga berilgan imkoniyatlardan biz juda ham xursandmiz. Bugun mana Yoshlar kuni uchrashuvimiz juda yaxshi bo'lib o'tdi. Biz yoshlarga muhtaram prezidentimiz tomonidan hamma sharoitlar yaratib berilgan. Biz shu sharoitlardan foydalangan holda O'zbekistonimiz bayrog'ini dunyolarga tanitamiz O'zbekistonimizni. 30-iyun yoshlar oyligi munosabati bilan tashkil etilayotgan uchrashuvlardan asosiy maqsad yoshlar tomonidan ko'tarilgan muammo va takliflar shaxsan vazirlar tomonidan o'rganilib, ularga amaliy ko'mak ko'rsatish hisoblanadi. Tadbir so'ngida sport vaziri yoshlarning kelgusi ishlariga ochtilab har sohada o'z kasbining ustasi bo'lishiga ishonch bildirdi. Komila Qobilova, Aziz Xidirnazarov, Shahnoza Karimova, Ovoz informatsion dasturi uchun.